Hammalaringga hozir chempion Qorabayirni boqayotgan Muhammad Azizni mana qorasini ko'rsatib boraman sizlarga hozir. Mana qarang. Muhammad Azizni qorasiga keldik. Mana ichkariga kiryapmiz. Uydan kiryapti. Qoraga kirishni qarang, mana birinchi darvozadan kirib. Mana ichkariga qarab yurilyapti. Mana cho'ponlar yashaydigan uyi mana bundan kirilyapti. Sharoitlari ichkarida mana hammom, tualet, hamma yo'qlari bor. Mana gazxonaga kirilyapti. Mana kuxnadan mana qoraga kirilyapti endi. Mashalloh, qorani qarang, ana go'zalligini qarang. Ana bu Muhammad Azizni o'sha liniyali qo'ylari mana. Bular bo'g'oz qo'ylari. Mana qo'zi qo'chqori. Mana o'sha mashhur Qorabayir qo'chqori. Bu yerda mana ikki tishli qo'chqori ham bor bitta. Ishqiboz bo'lganlar, layklarni ayamaysizlar. Havas qilganlar, qorasi shunaqa qo'ylar ko'p.